Subhan Media taqdim etadi. Xato va sevgi dramasi ijodkorlaridan voqea. 15:3 dramasi. Rollarda Bad Boy, Dina Baby Girl va Subhan Zver. Bitten ki maşinemde keto tutun bozordan çıkıp bitti kız. Dedi şaşıp kolunu kotarıp kolada kızıl deste gülü çıralı kingen kızıydı. Tohtaşım bile maşinemge oturup olup dedi. İltimas tezroq edin tug'ilgan kunga kech qolmadi. Yetib borishim kerak, soat 15 takam uchgacham. Bugun tug'ilgan kunlari yaxshi ko'rgan yigitimman. Ulgurmasam keyin hech qachon ko'rolmayman ularni. Unda seni jonim tezroq yetta qoling manzilli. Qizilga tushmaslik uchun hisob qolib svetofori ulgurish uchun bosaman o'shanga qarab kelsin. Xo'p, tezroq edin manzil ko'kcha mozori. Oynadan qizga qaraganimda ko'zlaridan yosh oqar edi. Qiz bechara to'xtamay faqatgina yig'lar edi. G'alati bo'lib ketdim ko'rib yomonim his qilayotganini. Qicham esimdan chiqara olmadim to'xtamasdan yig'layotganini. Esimdan chiqmaydi ko'z oldimda yig'lagani. 15 takam 3da hayotdan ko'zingani. Nimagadir o'sha vaqtda kayfiyatim bo'lmaydi. Nima uchun sevishganlar baxtli bo'lolmaydi. Esimdan chiqmaydi ko'z oldimda yig'lagani. 15 takam 3da hayotdan ko'zingani. Nimagadir o'sha vaqtda kayfiyatim bo'lmaydi. Nima uchun sevishganlar baxtli bo'lolmaydi. Mayus ko'ra ko'zlaridan tomchilab yosh oqar edi. Bechara har minutda soatga bir-bir qarar edi. Qo'lidagi qizil dasta gul asta so'lib borar edi. Ko'zlarida yosh bilan dardini aytib yig'lar edi. Yigitim bundan bir oy oldin avariya bo'lgan. Kecha tushimga kirib sog'inganlarni aytib. Seni sog'indim. Ertaga tug'ilgan kunim bilasan. Meni ko'rgani kelasan. Yolg'iz qoldirmaysan. Agar sen meni sog'ingan bo'lsang, ertaga soat 15 takam 3da ko'kcha mozorning darvozasini oldida kutaman. Faqat sendan iltimos. İçkariga kirma. Bir daqiqa ham kech qolma. İntizorlik bilan kutaman. Qizi qo'rqinchli gaplarimni badanimni titratdi. Rulishi otgan qo'llarimni shunaqangi qaltiratdi. Lablari titrab gapirar edi. Hayotdan juda ham xafa edi. Iltimos tezroq ayting. Yomonam shoshilar edi. Shoshmang, seni 15 takam 3da o'sha yerda bo'lasiz. 15 minut vaqtimiz bor. Xudo xolasi ulguras. Hali hammasi oldinda. Siz unaqa ko'p siqilavermang. Xudoga ham yaxshi odam kerak. Hayotdan ko'ningizni cho'ktirmang. Nimagadir g'ash, yigitim kech qolmadi dedi. O'sha ko'kchi mozorga jon azgincha yo'l qoluvdi. Qanaqa haydamay mashinani yetib bormas tu manzilga. Foydasi yo'q svetoforda faqat tushardi qizilga. Aksiga tushib svetoforda yo'l probka bo'lib qoldi. Qiz yana asabiylashib. Uff, ulgurolmaymizmi? Soat 20 takam 3. Pamoyim ulgurolmaymiz. Sinim ko'kchi mozoriga azgincha qoldi. Nima qilamiz? Bu yo'g'iga pishkom yetib olaman. Katta rahmat. Bu yo'q emas. Pul berib tushib ketdi. Qarab qoldim qizga. Azgincha vaqtdan keyin yo'lim ochildi sekin. Yo'limda davom etdim. Xayolim qiz dedi lekin. Kutaman. Devushka, осторожно. Devushka. Алло, скорая. Приезжайте скорее, тут девушку сбили. Адрес. Да, да, Кокча, приезжайте скорее, она умирает. Да? Это хуже. Ko'kcha mozorga kelganimda kimdir avariya bo'lgan ekan. Bechara o'sha qiz va qizil gul yerda yotgan ekan. Uni o'lib yotganini ko'rib sekin yoshlandi ko'zim. Soatga qarasam 15 takam 3 ulguribdi dedim. Esimdan chiqmaydi ko'z oldimda yig'lagani. 15 takam 3da hayotdan ko'zingani. Nimagadir o'sha vaqtda kayfiyatim bo'lmaydi. Nima uchun sevishganlar baxtli bo'lolmaydi. Esimdan chiqmaydi ko'z oldimda yig'lagani. 15 takam 3da hayotdan ko'zingani. Nimagadir o'sha vaqtda kayfiyatim